Salom. Assalomu alaykum barcha-barchaga. Assalomu alaykum YouTube ahli, mani ko'rib turgan hurmatli janoblar va xonimlar. Siz Elmurod Haqnazarov kanalini tomosha qilyapsiz va Elmurod Haqnazarov hozir sizlarga voydat, bas dahshat maslahat degan kichkinagina bir loyihani birinchi sonini taqdim etamiz. Demak, bizda dahshat maslahat. Demak, azizlar, dahshat maslahat ko'rsatuvini boshlaymiz. Men ko'rsatuvni boshlashdan oldin bir narsani eslatib o'tmoqchiman. Agar kanalimizda yangi bo'lsalaringiz, podpisatsiya tugmasini bosib kanalga qo'shilib olasizlar. Yo bo'lmasam, o'sha bizning video sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, chin ko'ngildan like tugmasini bosib qo'ysangiz, like bosish, dislike bosish va podpisatsiya tugmasini bosish absolyutna albatta tekin. Demak, dahshat maslahatlarni boshlaymiz. Dahshat maslahatlarni birinchi soni yo'lovchilar haqida bo'ladi. O'sha peshxod deymiz biz. Yo'lovchilar o'tish uchun mo'ljallangan yo'lakchadan kesib o'tuvchi yo'lovchilar haqida bo'ladi. Odatda bilasizlar, peshxoddan o'tayotgan odamlarning 80% qoidaga amal qiladi va albatta ularni ko'pchiligi haydovchilarni to'g'ri tushungan holda svetoforga, o'sha ranglarga amal qilib vazifalarini, yo'ldagi vazifalarini to'g'ri bajarsa, lekin 20% odamlar bor, ular qoida buzishga doimo harakat qilishadi. O'zlari bilmagan holda albatta. Mana shunday qoida buzarlardan birini hozir men sizlarga taqdim etaman. Ko'p insonlarimiz 20% holatlarda mana shunday qilib peshxodlarni kesib o'tishga odatlangan. Va albatta, agar mana shunaqangi insonlarga tek qo'yib bersangiz, indamasangiz, ular haqida gapirmasangiz, ular hattoki peshxodda o'sha yo'laklarni mana bunaqangi holatlarda ham kesib o'tishi mumkin. Ularga qo'yib bersangiz, ular peshxodni hatto mana bunaqangi holatlarda ham kesib o'tishi mumkin. Endi tasavvur qilyapsizlarmi? Peshxoddan mana shunaqa qilib o'tish ham mumkinmi? Mana ko'ringlar. Mumkin. Albatta, ularni oldini olinmasa, ular bora-bora mana shunaqangi yo'llarni kesib o'tishi mumkin. Azizlar, aslida esa yo'l qoidasiga amal qilish bu har birimizni sog'ligimiz va o'zimizni burchimiz hisoblanadi. Shunday ekan, aslida esa peshxoddan mana bunday qilib kesib o'tadi. Mana azizlar, bugungi maslahatimiz sizlarga ma'qul keldi degan umiddamiz va bu bizni dahshat maslahat birinchi soni. Agar sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, qo'llab-quvvatlab like tugmasini bosib qo'yasizlar. Agar fikrlar bo'lsa, kommentariyada bemalol qoldirishlaringiz va eng asosiysi, keyingi ko'rsatuvda qaysi mavzuda maslahat berishimizni yozib qoldirsalaringiz juda ham bir maqsadga muvofiq ish bo'ladi va albatta ishdan, o'qishdan kelgan paytlaringizda shunday internetga kirib turib, kanalga kirganlaringizda shu videoni ko'rib turgan bo'lsalaringiz, ozgina bo'lsa ham kayfiyat ko'tarildi desalaringiz, biz maqsadga erishgan bo'lamiz. Eslatib o'taman, bu video sizlarni va dahshat ekan deb kuldirmaydi, chunki bu videoda uyatsiz bachkana hazillar yo'q. Shunchaki samimiy, yuzingiz ozgina tabassum ulashgan bo'lsa, shunchaki o'zimni baxtiyor his qilaman. Navbatdagi dasturimizda ko'rishguncha xayr, sog'omon bo'linglar va doim aytadigan gapim sizlarga, boshlaringizga baxt, omad, sog'lik, boylik, tinchlik, xotirjamlik doimo soyabon bo'lishingizni tilab qolaman. Hurmatli Elmurod Haqnazarov.